Xalq ta'limi vazirligi hamda Respublika bolalar kutubxonasi tomonidan shu yilning 25-30 oktyabr kunlari xalqaro maktab kutubxonalari kuni munosabati bilan kitobxonlik haftaligi bo'lib o'tdi. Haftalik yakuniga bag'ishlangan tadbirda bir nechta yo'nalishlarda g'olib bo'lganlar taqdirlandi. Kitob inson qalbida vatanga muhabbat, yurtga sadoqat, odamlarda mehr-oqibat tuyg'ularini kamol toptirishda muhim o'ringa ega. Zero, kitob o'qigan kishining ma'naviyati yuksalib, dunyoqarash kengayib boraveradi. Mamlakatimizda keyingi yillarda kitobxonlik madaniyatini oshirish borasida hayotga joriy etilayotgan ko'plab loyihalar mutolaa madaniyatini yanada yuksaltirishga xizmat qilmoqda. Kitobxonlik haftaligi doirasida tashkil etilgan tanlovlar esa yurtimizda kitobsevarlar safi tobora kengayib borayotganligini ko'rsatmoqda. Haftalik doirasida umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida Kun kitobxoni mavzusida onlayn kitobxonlik tanlovi o'tkazildi. Mazkur tanlovda respublikamizning turli hududlaridan 920 nafardan ortiq kitobsevar o'quvchilar ishtirok etib, o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Unda g'olib bo'lgan ishtirokchilar esa homiylar tomonidan diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Kun kitobxoni tanlovi ikkinchi kun g'olibi bo'ldim. Savollarga hammasiga yaxshi javob berdim. Shu kungacha 100tadan ortiq kitoblar mutolaa qildim. Ko'p kitob o'qish kerak. Kitob o'qisa dunyo qarashi o'sadi, bilimi kengayadi. Tadbir so'ngida elimiz suygan xonandalar tomonidan ijro etilgan kuy qo'shiqlar bilganlarga xush kayfiyat bag'ishladi.